21 million 600 mingga. Ikkalasi, do'stlar, 21 million 600 mingga. Uchalasi. Usul bilmayman, necha pul bo'ldi sizlarki? Ikkovi siznikimi? Mana u 47 bo'ldi, aka. 4 million 700 ming. Bunisichi? 41 bo'ldi, aka. 41. 4 million 700 ming, 4 million 100 ming, do'stlar. Do'lmacha chorva bozoridamiz. Layklarni bosib turamiz, do'stlar. Поддержка qilib, biz manfaatli videolar olishga harakat qilamiz. 77. 7 million 700 ming so'mga mana qo'chqorimiz, do'stlar. Zo'r. Barakasini bersin. Aka, 27 million 200 ming kam, 27 million so'm bo'libdi. 27 million bo'ldi, 5 million 400 mingdan ozgina ozgina kam. 5 million 400 mingdan ozgina ozgina kam. Zo'r, aka, barakasini beraversin. Sovliqlarimiz, do'stlar. 8 million 800 mingga, do'stlar. Hamda moshina tuvamizmi yo? Damasga. Do'rmacha chorva bozoridamiz. Sovlig'imiz 8 million 800 ming. Sotmaysizmi? Necha puldan qaytdi? 7,5 million so'mdan qaytdi, do'stlar, qo'chqorimiz. Necha puldan bo'ldi, tog'a? Ikkalasi. 16 million 200 ming so'mga mana qo'chqorimiz zo'r. Barakasini bersin. 16 million 200 ming. Necha pul bo'ldi? 50 ming kam 5 million. Qancha? 50 ming kam 5 million. Ha, 50 ming kam 5 million so'm bo'ldi, do'stlar, zo'r. 1 million 950 ming so'm bo'ladi, zo'r. Sovliqmi ikkovi ham? Zo'r. Bittasi qo'chqor. Bittasi qo'chqorcha. Sovliq ikkalasi ham, zo'r. 6 million bo'ldimi bu? Qo'yimiz 6 million so'm bo'ldi mana, do'stlar. Do'rmacha chorva bozoridamiz. Qo'chqorlar bor, aka, 6 ta yemlangan. Qo'chqor. Bo'ldi, 6 ta qo'chqor bor ekan, yemlangan. Agar kimga kerak bo'lsa, 91lik. 91lik. 688. 688. 99 42. 89 42. 99. 99 42 ekan, do'stlar. Aloqaga chiqsalaring, yemlangan qo'chqorlarimiz bor ekan. Telegram bor, bemalol dehqonchilik. Necha pul bo'ldi, aka, bu? 100 kam 8 bo'ldi. 100 kam 8 deyishyapti, do'stlar. Zo'r. 7 million 900 mingga juda zo'r. Barakasini bersin. Necha pul bo'ldi ikkalasi? 82 dan. 7 dan. Ha, 87 dan 8 million 700 ming so'mdan qo'ylarimiz, do'stlar. Zo'r, barakasini beraversin. Do'rmacha chorva bozoridamiz. Ikkalasi 9 millionmi? Ha, zo'r, barakasini beraversin, do'stlar. Ikkita qo'yimiz 9 million so'm bo'libdi, do'stlar. Do'rmancha chorva bozoridamiz. Layklarni bosib turasizlar. Rohmi ekan? Necha pul bo'ldi qo'y? 8 million 600 ming so'mga mana qo'chqorimiz, do'stlar. Do'rmancha chorva bozoridamiz. Barakasini beraversin. Bo'ldi uchalasi. 8,5 million so'm. Uchta qo'yimiz zo'r. Uchta sovliq. 8,5 million. Do'rmancha chorva bozoridamiz. 5 million 100 ming so'mga mana sovlig'imiz. Necha pul bo'ldi, tog'a? Baraka, barakasini beraversin. 6 million 600 mingga qo'chqorimiz zo'r. Necha bo'ldi qo'chqor? 6 million 600 ming bo'libdi. Do'stlar, bu qo'yimiz 8 millionga baho bo'libdi. 8 million, Do'rmacha chorva bozoridamiz. Zo'r, barakasini beraversin.